Abdumo'nun otbasarı 1960 yıl 24 aprel senesinde Toshkent şehirde doğulgan. U ailesinde 4 farzandning ikincisi bo'lgan. Abdumo'nun otbasarı bolaligidan fotoğraf bo'lishga qiziqqan. 1977 yılda u harbiy xizmatga borgan ve o'sha yerda fotojurnalist sifatida ishlagan hamda harbiylar hayotiga bag'ishlangan ko'plab suratlar ve maqolalar tayyorlagan. Harbiy xizmatdan qaytgach, hozirgi O'zbekiston Milliy Universitetining jurnalistika bo'limiga o'qishga kirgan. 1981 yilga kelib Abdumo'nun otbasarı televideniyada adabiy ko'rsatuvlar bosh muharriri etida ish boshlagan. 1986 yildan esa suxandon sifatida o'z faoliyatini davom ettirgan. Keyinchalik, ya'ni 1988 va 1989 yillar oralig'ida Moskvadagi butun ittifoq teleradio eshitirish xodimlarining malakasini oshirish oliygohida tahsil olib qaytgan. Abdumo'nun otbasarib tomoshabinlarga asosan axborot dasturidagi chiqishlari bilan tanilgan va shu orqali ko'plab insonlarning ko'nglidan joy olgan. U o'z faoliyati davomida ko'plab davlat tadbirlari va bayramlarda boshlovchilik qilgan. Abdumo'nun otbasarib suxandon sifatidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari sabab 2002 yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi 2014 yilda esa O'zbekiston xalq artisti unvonlari bilan taqdirlangan. Ushbu suxandon so'nggi marta 2015 yilning 31 dekabr sanasida efirga chiqqan. 2016 yil 1 yanvar kuni esa to'satdan yuz bergan yurak xuruji oqibatida 56 yoshida olamdan o'tgan. Abdumo'nun otbasaribning 2 o'g'il farzandi bo'lib, hozirda ularning biri moliya sohasida, ikkinchi o'g'li esa axborot texnologiyasi sohasida faoliyat yuritadi.